Do'stlar, hammaga rahmat. Biz 50 ta bo'ldik. Endi bizning maqsadimiz 100 ta bo'lish. Hoziroq obuna bo'ling kanalga. Let's go. Do'stlar, bugungi videoda hozir biza 50 ta bo'lgan do'stim bilan nishonlaymiz. Endi qanaqa nishonlaymiz bilmadim, jigar. Jigar bitta sog'i yo'q, sog'i pog'i. 50 ta bo'ldimi? Endi badnasiga emas, 50 ta bo'lish Давай, rostdan. Tent portlatamiz. Давай, да, да, tent. Mana shu tent olib qo'ydi o'rtog'im. E, to'xtab tur, hammasini buzish kerak birinchi. Ha. Sog'o hammasini buzib aytaveramiz. Xo'sh, do'stlar, mana sizlarga syurprizimiz. 88 bir yuzdan oshiq, короче. Buni undan ham ko'p qilmoqchi edik. Endi buni 100 ta obunachi bo'lgandan keyin juda ko'p qilamiz. Qaranglar, 50 ta obunachi bo'ldim. Bu yerda kamida nechta bor? Kam 250 ta bormi? Yo'q, 50 ta manimcha. Yoki 100 ta. Mayli, har bitta obuna bo'lganlarga ana keyingi videoda bittada bomba portlatib turamiz. Avrash. Короче, Short chiqaramiz. Endi, короче, keyingi maqsadimiz bir 1000 ta portlatamiz. Agar 100 ta obunachi bo'lsak, qotsa ham, qotmasa ham, otaversa ham, otmasamda, bos endi, Rasul. Lekin menda bitta поддержка ko'radi. Уже qotish boshlayapti. Oy, oy, oy. Nima bo'ldi? Nima buzordi uni? Yo, do'stlar, buni qara, hamma o'lib ketyapti. Ko'rish, do'stlar, mana bitta amalga albatta bizning maqsadimiz endi mana 100, 100 ta bo'lish. Keyingi maqsadimiz 200 ta ish qilib, 500 Yo, ta. uni ham sindirib yubordi, qara. Obsidian ham sindirdi. Obsidian ham sindirdi. Singan yo'q, sen xato qo'yasan. Короче, do'stlar, Xato qilgan. Короче, do'stlar, hammaga rahmat 50 ta bo'lganimiz uchun. Endi keyingi videolarda 100 ta bo'lamiz. Albatta, inshaalloh, Xudo xolisa. Endi mening maqsadim bir buni o'ynash. O'rtoq o'ynayapti. Короче, sizlar ko'ryapsizlar, короче. Mana aka hammadan qochyapti hozir. Ko'rish, do'stlar, hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar demaymiz. Hali video tugamaydi. Hali ko'ngil xushlik qilamiz. Jigarlar, nima qilyapting? Bu cho'p. Ne? E, oddiy mirga kirib turib. Minecraft shuni Tent o'ynasa portladi be. Короче, do'stlar, bizni uzoq maqsadimiz, короче, 100 ta, lekin hozirgi maqsadimiz 67 ta. 6 7 bo'lish. Albatta, 6 7 bo'lishimiz uchun subscribe degan narsani bosib qo'yinglar. Yoki yani sizlar ruscha bo'lsa, подписка deydi. Короче, like bosib qo'yinglar o'zbekcha hisobini. Подписаться. E, короче, da endi Shu baqirish. Yo'q. Короче, do'stlar, Cheksiz, obunachimiz cheksiz ana. Cheksiz qo'ydim. Obunachi cheksiz bizda. Yo'q, avrashib ketdi. Buni, buni, buni. Cheksiz Oy, o, obunachi. avrashib, u avrashib ketdi. Cheksiz obunachi. Cheksiz obunachi mayli. Harakat qilamiz. O, bitta. Короче, do'stlar, bu videoda faqat bombalatamiz. Telefon ham bo'ng'illab ketdi. Video ham bo'ng'illab. San boshqa kibrmisan? Obunachi. Nima obunachilarim san emas. Magic, sizlar bilan Magic. Qanaqa Magic? Magic, короче. Yana Ana cheksiz M'dan bo'ldi. bo'ldimi? Max gaming, короче. Max, короче, kommentariyaga o'tsanglar, buni anu topolmaysizlar, chunki bu umuman past. Pastlarni topolmaydi. Короче, kommentariyaga anu kommentariya bilan like bosinglar deb. Endi obunachilar ko'rgan bo'lsa kerak. Короче, mana Rex Gamingdan, Max Gamingdan ish qilib kommentariy yozib qo'yib, obuna bo'linglar deb. Uni ham kanalga o'tib o'rnib qo'yinglar, короче, jicha pavot bo'lib turadi hozir. Xo'sh, do'stlar, подписчик lar, obunachilar, kommentariy yurmadim. Короче, do'stlar, video kelib turadi. Mana братишка nima yozyapti. O'xshamaydi baribir. Yemasa ham. Pochakasda bu. Do'stlar, bu mayli, anu yozmasa ham mayli, aytib qo'yaman. Bu Karimov yozmoqchi meni familiyamni. Короче, do'stlar, Karimov Playga obuna bo'lib qo'yinglar. Короче, biz endi keyingi maqsadimiz mana bu yerdagi narsa 100 ta. Endi meni uzoq maqsadim 100 ta hozir, lekin hozirgi yaqin maqsadim 67 ta bo'lish. Hali yana 17 ta obunachi kerak. To'g'ri aytdimmi? Да, 17 ta. Endi yu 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 ya muncha katta harflarni endi почерк ingga sen yo'q, qo'rqib ketadi, nima dedim. Короче, do'stlar, ana adashmasam bir mana shu haftalarga stream qilaman. Yakshanba kuniga ham shunaqa. Mana shu haftaga stream qilib yuboraman. Shunda hammalar o'tib ko'ringlar, bir обед lardanmi, kechqurungami, короче. Короче, do'stlar, Akarashka bilan. Yo'q, to'xta, video yakunlamay tur. E, bu videoni bugun qo'yaveray. Qo'y, qo'y video. Bugun O'z klaviatura qo'ymoqchi edim. Ikki qism bor, menda oltita qism bor. Mana Bitta ko'rsin obunachilar, bitta ko'rsin Karimov. Yo'q, turjay. Oy, mayli, mayli. Mana shu почерк asi uchun bitta layk bosib qo'yasizlar obuna bilan. Короче, do'stlar, kommentariyaga ham o'zinglar fikrini yozib qo'yinglar. Eng asosiysi obuna, obuna, obuna bomlab tashlanglar, bo'ldi. U, bu. Yi, jigar, jigar. Yo'q emas. E, bitta buni portlatamiz. Karimov o'ldi. E, unaqa emas. Da, yondir, yondir, yondir. Anaqa qilib qolmaydi. E, o'chib qolar ekan. Tun, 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 tun degan qo'shib qo'yib yuborish kerak, короче. Do'stlar. Karimov. Короче, do'stlar, anu bu bachchaga obuna bo'lib qo'yamiz. Nimaga? Chunki bu meni anu videoni qaytarish beryapti. Pul bilan emas, anu chunki ba'zi anu blogerlar pul bilan qiladi, bu mening o'rtog'im. O'zi bu mahallada, bizni blogerlar mahallasida hamma anu chala chala blogerlar. Nima emas, endi men birinchi o'rindaman. Lekin mana bular birinchi o'rinda edi, вообще. Legenda edi mana ular. Aka ukalar. Chaqiraman. Endi aka ukamlar o'chib ketdi, jigar. Kamilov. Nima dey, Karim? To'g'ri yozdingmi? Karimov. Karimov, men anu meni unaqa deb o'ylamanglar, Karimov, Islom Karimov deb o'ylamanglar, просто men Karimovman. Endi ismimni aytolmayman. Ye, hamma bilib olgan isming. Любой videoda aytyapti. La nimaga? Hop, play deb yozib qo'yamiz. Play deb yozib. Bo'lmadi. Do'stlar, anu albatta kommentariyga o'z fikrlarini yozib qo'yinglar, keyingi videoda nima qilay va esinglardan chiqmasin. Yana bir bor aytaman, esinglardan chiqmasin. Yakshanba kuni, yakshanba kuni mana shu hafta nechinchi bo'ladi? Bugun yakshanba-yu manimcha. Yo'q, e? Yakshanba kuni, bozor kuni deyapman. Bugun dushanba. Ha. Bugun nechi? 6. Yetti emasmi? 6. Olti, olti deylik, xo'p. Yakshanba kuni qachon bo'ladi? 6. 7. Ey, ey. Hisoblang, короче. O'ldilar. Portlamadi. Короче, do'stlar, hozir. Do'stlar, короче, men streamni qilaman. Bir 12, 11 yoki 13 iyul kuni albatta o'tib anu obuna bo'lib qo'yinglar, like bosib qo'yinglar. Endi birinchi stream bo'ladi. Ana, короче, do'stim meni anu YouTube'dagi anaqa qo'ydi. Karimov Play. Men Play yo'q qo'ydim. Короче, Karimov Karimov bo'ldi. Play, Endi Karimov endi bo'ldi. Narsaga emas desam, ishondim. Короче, do'stlar, hammaga xayr. Sog' bo'linglar, sog' bo'linglar. Sizlar bilan Karimov Play 50 ta obunachini nishonlagan videosi bo'ldi. Короче, hamma xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Короче, baxtli baxtli xayrlasha olaylik. Bachcha. Bachchaki, bachcha. Ey bachcha. U, ana, ana. Bomba ichiga kiramizmi? Короче, do'stlar, mana Niki. Bomba o'zimiz bilan o'raymiz. Ey, unaqa qilma, unaqa qilma. Yemaydi, yemaydi, qo'y, qo'y, qo'y. Unaqa qilma, ey. Yonimga turib tur, yonimga. Xo'sh, do'stlar, hammaga xayr, salomat, salomat bo'linglar. Sizlar bilan sizlar bilan Karimov Play bo'ldi. Короче, sizlar bilan Karimov Play bo'ldi. Agar buni ikkinchi qismini desam, ikkinchi qismi chiqmaydi, короче, keyingi maqsadim 100 ta obunachi bo'lish. Albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Nimaga ko'p aytaman? Chunki meni maqsadim 100 ta obunachi bo'lish. Inshaalloh. Lekin inshaalloh hozir 50 ta obunachi bo'ling. Endi bitta suramiz, qani.